Undan keyingi oyatlarda do'zaxni Alloh odam va jin bilan to'ldiraman deydi. U do'zax ahllarini vasfini qarang. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ularning qalbi bor edi, lekin anglamas edi. Va lahum a'yunun la yubsiruna biha. Ko'zlari bor edi, lekin ko'rmas edi. Va lahum azanun la yasma'una biha. Quloqlari bor edi, lekin eshitmas edi. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Ular xuddi chorpoqlar kabidir, balki undanda adashgandir. Chunki chorpoq ham qiyomatda havas qiladigan bo'lib qoladi ularga. Ya'ni ular chorpoqni ham havas qilishadi, chunki chorpoq turpoqqa aylanadi, u do'zaxda azoblanmaydi. Ulaika humul g'ofilun, ana ular g'ofil kimsalardir.